Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Doppli bola kanalidasiz. Bugun men sizlarga ta'riflab bermoqchi bo'lgan avtomobil Yaponiyaning Nissan hamda Xitoyning Dongfeng kompaniyalari o'rtasida tuzilgan qo'shma korxona Vinici kompaniyasi, Vinici Star avtomobili haqida gapirib o'taman. Ushbu avtomobilimiz aytib o'tganimdek Yaponiya kompaniyasining bir mahsuloti sifatida qaraymiz va ushbu avtomobil shundoqqina xitoyliklar tomonidan o'zlashtirilgan va yangi nom ostida ishlab chiqarilgan. Nima uchun deysizmi? Nissan kompaniyasining X-Trail avtomobili aynan Dongfeng bilan hamkorlikda Vinici nomini olgan. Vinici Star o'zi so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, aynan italyancha so'zlarga o'xshab ketadi-yu, lekin italyancha ekanligi haqida dalil isbotimiz yo'q, lekin morning star, ya'ni tong yulduzi degan ma'noni anglatish haqida umumiy ma'noga, umumiy tushunchaga ega bo'ldik. Endi esa avtomobilning tashqi ko'rinishi va dizayni haqida biroz to'xtalib o'tamiz. Avtomobil aynan X-Trail avtomobiliga o'xshab ketadi va oldi ko'rinishlarida ham bu narsa o'z aksini topgan. Demak, mana shu yonib turgan optika sistemasi, ya'ni full texnologiya, ya'ni LED texnologiyasidan iborat va juda ham chiroyli ko'rinishni o'zida aks ettiradi. Undan sal pastki qismda esa aerodinamik sistema ham mavjud va u ham nikel elementlar bilan boyitilgan va avtomobilning chiroyini o'ziga yarasha chiroyli ochib bergan. Demak, bu tomonda esa avtomobilimizni obusovkalarida va bu yerda V shaklidagi brendga xos uslub, stilli uslubdan foydalanilgan va bu avtomobilning umumiy dizaynida juda ham ko'p marta takrorlanadi va bunga ahamiyat berib ketishingiz kerak. Obusovkalarda ham ayni tirnoq uslubi deyishimiz mumkin yoki V uslubidagi dizayn juda ham ko'p uchraydi. Va avtomobilni mana tashqi ko'rinishi va bu yerda esa yulduzchadan iborat bo'lgan Vinici nomi avtomobilni oldi ko'rinishda chiroyli, juda ham chiroyli ko'rinishda aks etgan. Va bu pastki qismda radar joylashtirilgan. Bu radar nima vazifani bajaradi? Avtomobilni to'satdan nimadir chiqib qolsa oldidan o'sha holatlarda o'zini o'zi tormozlash sistemasini va adaptivni, ya'ni moslashuvchan emas, moslashuvchan, aynan moslashuvchan cruise control sistemasida yordam beradigan sistema aynan mana shu avtomobilda qo'llanilgan va juda ham o'zini samarasini beradigan ko'rinishda aks etgan va mana shu joylarda esa tiptronik funksiyalar, ya'ni sezgir smart datchiklarimiz ham joylashtirib o'tilgan. Demak, endi avtomobilimizni yon tomonlariga ahamiyat berib ketamiz. Mana shu joyni o'zida bir narsani ahamiyat berishimiz kerak. Avtomobil tashqi ko'rinishi jihatdan aynan Captiva qatorida turadi, ya'ni Captiva gabariti sinfida deyishimiz mumkin. Chunki avtomobilning umumiy bunaqasiga eni 1 metr 90 santimetr atrofida va avtomobilning umumiy uzunligi esa 4 metr 70 santimetrga teng. Ya'ni bu ham aynan o'sha Trailblazer va nima deydi, o'sha avtomobillar o'zimizni avtomobillarimiz qatorida ekanligini anglatib turibdi. Bu yerda qayrilish chiroqlari o'ziga xos va mana shu uni qayrilish chiroqlarini, ya'ni bu abgom oynamizni pastki qismida 360 gradslik kamerani bir shaxobchasi bir bo'lagi joylashtirib o'tilgan va mana bu tomonda esa avtomobilimizni slipoy zona, ya'ni ko'rinmaydigan zonalarga aks etadigan mana bu chiroqlar ham mana shu joyda joylashtirib o'tilgan. Endi avtomobilimizni mana bu eshiklarining tutqichlariga ahamiyat beramiz. Bu yerda nima de texnologiya, kalitsiz kirish texnologiyasidan foydalanilmagan, shunchaki pultni o'zida sezgir datchik bor va siz qulflangan eshikka yaqinlashishingiz bilan, ya'ni kalit bilan yaqinlashishingiz bilan eshiklar avtomatik tarzda qulfdan yechiladi. Demak, mana shunaqa zamonaviy sensor texnologiyadan foydalanib o'tilgan. Avvalgi partiyalarda ko'rmaganmiz, avvalgi partiyalarda bu holatda kelmagan edi. Zavoddan mana bu zinalar qo'shilgan holatda keladi va bu joyda optika, ya'ni qayrilish chiroqlariga monand tarzda juda ham chiroyli qilib qo'llanib o'tilgan va bu guruhdagi keltirilgan avtomobilning bir plus tomoni deyishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu tomonda g'ildiraklarga ham bir vaqtning o'zida ahamiyat beramiz. G'ildiraklarimiz aynan avvalgi keltirilgan guruhdagilar bir xil va 20 quyma diskalik, 20 dyumlik quyma diskalardan foydalanib o'tilgan. G'ildiraklarimizni o'lchami esa qanaqa?
G'ildiraklarimiz o'lcham bu yerda ko'rsat 235 ga mana 235 ga 55 R19 yo'q. Adashgan ekaman 20 lik emas 19 dyumlik quyma diskalardan foydalanib o'tilgan. Avtomobilimizni mana bu g'ildiraklarning bosimi odatda 3 bo'ladi bar bosimida, ya'ni bizga esa 2 bosimda bo'lganda avtomobil juda ham yumshoq harakatlana olanadi. Chunki bunga yana sabablar mavjud. Bu yerda MacPherson texnologiyasidan foydalanilgan va orqa tomonda podveskalar esa kuzovga mustaqil tarzda joylashtirilgan evaziga aynan avtomobilni yumshoq harakatlanish qobiliyatini beradi. Demak, bu yerdagi tushunchalar va bu yerdagi tushunchalar haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Mana nikel elementlari ham ko'p foydalanilgan. Eng muhimi mana bu yozuvlar nimani anglatish haqida ham bizda tushuncha hosil bo'lish kerak. MHEV bu gibrid texnologiyasini anglatadi. Gibrid texnologiyasi qanaqa texnologiya? Avtomobillarda O'zbekiston avtomobillarida 2022 yildan boshlab ishlab chiqarilayotgan Equinox avtomobilda ham aynan o'sha texnologiya qo'llanilgan va o'shanga ishora qilinyapti mana shu joyda. Bu gibrid ko'pchilik savol berishadi. Gibrid 60 gacha tezlikda yurib, qolgani elektrga o'tadimi deyishadi. Ya'ni 60 tezlikgacha tokda, undan keyin benzinmi deyishadi. Yo'q, bu texnologiya yumshoq gibrid texnologiyasi va bu yumshoq gibrid texnologiyasi biz parallelni, ya'ni bir vaqtning o'zida benzinda harakatlanib va o'zi g'ildiraklarining oddiy gaz bosmasdan aylangani evaziga elektr energiyasi ishlab chiqaradi va uni ichki yonilg'i dvigateliga qo'shimcha kuch sifatida sarflaydi. Aynan mana shu jarayonning o'zida biz gibrid, yumshoq gibrid texnologiyasini kuzatamiz va eng muhim bo'lgan, ya'ni benzin yoqilg'ini tejash imkoniyati mavjud bo'ladi. Yana bitta narsaga ahamiyat berish kerak. Bu zavoddan ko'rsatilgan rasxodi, ya'ni benzin sarfi 5.5tadan 8 tagacha, ya'ni 7.5ta 8 tagacha ko'rsatilgan va bu aynan personal, ya'ni shoferni o'ziga ham bog'liq. Agarda siz to'g'ridan to'g'ri gazni bosaversangiz, siz gibrid texnologiyadan samarali foydalana olmaysiz. Ya'ni gazni qo'yish evaziga shunchaki balonni aylanish hisobiga biz yanada samaraliroq elektr energiyasini ajratib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu joyga ham ahamiyat berish kerak. Ya'ni shoferga ham bog'liq benzinni qanaqa sarf etish. Endi esa avtomobilning orqa tomoniga o'tadigan bo'lsak, orqa tomonda ham yana ajoyib texnologiya mavjud. Bu qanaqa texnologiya? Albatta bu avvalgi texnologiya boshqa mashinalarda ham qo'llanilgan elektroprivod texnologiyasi bor. Bu bitta plus jihati va mana bu faralar ham aynan oldinda ko'rsatib o'tilgan V uslubidagi, ya'ni stilni qilib mana shu joyda ham V ni aks ettirmoqchi bo'lgan va bu chiroqlar ham LED texnologiyasi orqali bitta optika sistemani qosh chizig'idagi bitta optika sistemani o'zida ifodalay oladi va qora ranglisi ham juda ham chiroyli turibdi. Jemchuk, ya'ni durli qilib ishlangan. Mana bu Venucci yozuvi aytib o'tganimdek italyanchaga o'xshaydi, ammo bizda aniq ma'lumot yo'q. Agar bilsangiz, siz qoldirishingizni so'raymiz, ya'ni izohlarda. Tepa qismida ham V, ya'ni bu tormoz chiroqlari yonganda juda ham ko'rinishi chiroyli bo'ladi. Pastroq qismlarida nimalar bor? Hozir bagajni ochaman. 260 T ko'rsatilgan, bu newtonometr, ya'ni dvigatelni aylantira olish qobiliyati 260 taga tengligi haqida ko'rsatib o'tilgan. Pastki qismda biz nimani ko'ramiz? Ikkita tutun chiqaruvchi turbinamiz, ya'ni glushitillarimiz ikkalasi ham haqiqiy tarzda joylashtirilgan va sal pastroqda unchalik ham ko'rinmayapti. Mustaqil tarzda joylashtirilgan podveskalar mavjudligini bilishimiz mumkin. Shu joyni o'zida biz 360 gradusli kameraning bir shoxobchasi mavjud va bu joyni o'zida rezina knopka bor. Rezina knopkani bosganimizda esa ichki muhit kutib oladi. Yukxona 540 litrga teng. U ko'payishi va kamayishi ham mumkin. Nimani hisobiga? Mana bu qopqog'imizni tepaga qo'yish va pastga qo'yish evaziga yukxona ko'payishi yoki kamayishi mumkin, ya'ni sizga bog'liq. Bu yerda esa pardasi mavjud. Va eng muhimi, audio sistema subwoofer joylashtirilgan, Pioneer kompaniyasiga tegishli, aynan zaxira balonimizni o'rta qismiga joylashtirib o'tilgani ham avtomobilning bitta plus tomonlaridan deyishimiz mumkin. Ya'ni bitta o'sha rezina
knopkamız, tugmamız yopish vazifasini ham bajaradi. Bu ko'plab avtomobillarda 2 dona qo'yilgan, pastroqda, balantroqda, lekin bunda yagona yechim sifatida ko'rib o'tilgan. Demak, bu tomoniga ahamiyat beradigan bo'lsak, avtomobilimizni benzin sig'imi, benzin hajmi 60 litr qilib belgilangan va bu yerga qanaqa rusumdagi benzinni solish tavsiya etiladi. 92-95 rusumli yuqori sifatli yoqilg'ini solsangiz, avtomobil tetik harakatlanadi va sifatli sizga aytgan darajada yurib bera oladi. Endi shinalar haqida gapirdik, tashqi ko'rinish, chiroqlarning yonishi, optikalarga haqida ham to'xtalib o'tdik, yumshoq gibrid texnologiyasi haqida gapirdik. Endi esa biz avtomobilning ichki, ya'ni salon qismiga ham yo'l olishimiz kerak va birozdan so'ng esa kapotni ochib, sizga aynan qanaqa texnologiya qandayligini ko'rsatib o'taman. Qani ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, zinalarga qadamlarimni qo'yib ichkariga kirdim. Demak, Venice Star avtomobilimizni orange va ya'ni jigarrang salon qismidamiz. Ya'ni bizda 3 xil hozircha 3 xil varianti bor, ya'ni jigarrang, oq va qora salonlari ham mavjud. Aynan men jigarrangiga kirdim. Demak, avtomobilimizni ichiga ahamiyat beramiz. Mana bu ranglari va qora rang bilan juda ham chiroyli ko'rinish ahamiyat kasb etgan. Endi eshik birdan bir vaqtning o'zida eshikdan boshlay qolaman. Eshikda demak, texnologiya, charm texnologiyalaridan foydalangan va obshipkani o'ziga xos chiroyli qilib turgan glansovi plastiklar hamda alyuminiy texnologiyalar va nikel elementlari ham aynan u eshigimizni juda ham chiroyli qilgan. Ruliga keladigan bo'lsak, rulimiz teleskopik tarzda moslasha oladigan, ya'ni bizga tepaga ko'tariladigan va pastga tushadigan va balandga ko'tariladigan tarzda joylashtirilgan multi-roll sistemasi. Bu yerda mana bu stop start tugmasi orqali bosganda rulimiz to'liqligicha namoyon bo'ladi. Ya'ni bu yerda adaptivni cruise control mavjudligi va multimediyani boshqara olish qobiliyatlari mavjudligi o'ziga xos ahamiyatini o'zida jamlab turibdi. Rulimiz ham qalin, ancha-muncha bizga moslashishi juda ham qulay bo'lib turibdi. Endi mana bu joyda joylashtirilgan 12 düğüm atrofidagi priborlar paneli, ya'ni asosiy miyamiz, spidometrlarimiz, tezlikni ko'rsatuvchi, voy, o'chirib qo'ydim. Mana raqamli tarzda joylashtirilgan mana bu texnologiyalar chiroyli kasb etadi va ularni temasini ham almashtirishimiz mumkin. Bu yerda ko'p narsalar aks etgan. Palasani ushlay olish qobiliyati, slipoy zona va avtotormizlanish, o'zini o'zi tormizlanish sistemalari ham o'zida aks etgan va mana bu joyda esa biz tormizlaganimizda chiziqlar paydo bo'ladi, ya'ni zaryadga olayotganini ham ko'rinish mumkin bo'ladi, ya'ni balonni o'zi aylanganda. Bu yoqda esa nima, balonimiz bosimini ham ko'rsata oladi. Demak, umumiy mana shu joyda chiroyli kasb, chiroyli dizayn mavjud va uni tepasida esa bo'rtma qilib yumshoq plastikdan foydalangan va sovuqni solmaydi va bu yoqda heat up display, ya'ni laboviyga preksiya chiqarish funksiyasi bor. Ularda nimalar kiradi? Tezlikimiz ko'rsata oladi. Qo'shiq aytayotgan bo'lsa, multimediyani aks ettira oladi. Qanaqa qo'shiq aytayotganligini yoki telefon bluetoothga ulangan bo'lsa, kim qo'ng'iroq qilayotganini ham ko'rishimiz mumkin. Uni yorug'liklarini ichkaridan nastroyka, ya'ni sozlash sozlamalarini amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Bu yoqda esa qanaqa texnologiya, aquaprint texnologiyalari juda ham chiroyli ko'rinishini bildirib turibdi. Boshqalarda karbon texnologiyasi ham, karbon tolali texnologiya ham mavjud edi. Bu yoqda aquaprintlar chiroyli qilib yog'och ustida qo'yilgan. Bu yerda esa glansovi plastikda nima joylashgan? Ichki atmosfera muhitidagi chiroqlar bor. Bular juda ham nima, hozir bu yoqda nastroykani o'zidan ko'rsatib o'tsam ham arziydi. Display kirganda mana menyusi m
Mana shu displeyni o'zida aynan sozlamalarni amalga oshirishimiz. Bu yerda head-up display sistemasi. Head-up display sistemasining yorug'lik pastlik darajasi, uning balandligi darajasi, yorug'lik bilan to'yingan darajasi kabi funksiyalarni aynan mana shu joydan yoki navigatsiyani qo'shish, ogohlik tugmalari, lirika, xullas juda ham ko'p funksiyalarni, adaptivni cruise kontrollarni ham aynan mana shu displeyda sozlamalari orqali joylashtirsak bo'lar ekan. Demak, mana shu ranglar atmosfera va muhitda musiqaga mos bo'lib turli xil ranglarda jilolana oladi. Mana bu ya'ni bitta muhitda joylashtirib o'tilgan 15 dyum atrofidagi kattakon monitorimiz Tesla uslubida joylashtirilgan va bunda siz ingliz tilida oson. Mana bu shunchaki mana bu yonga siljitishni evaziga mana shunaqa menyu hosil bo'ladi. Mana boyaga aytgan ranglarim, mana ranglari o'zgarishiga ahamiyat bering. Qizil, ko'k, havo rang, sariq, purple, ya'ni pushti ranglari ham, oq ranglari ham mavjud. Va bularni aytganimdek, musiqaga moslab ritmik tarzda joylashtirib o'tsak ham bo'ladi. Va tashqaridagi chiroqlarni ham mana shu joydan kutib olish chiroqlarini ham, ketish chiroqlarini ham mana shu joydan moslashtirib qo'ysak bo'lar ekan. Mana bu qancha muddat davom etishi va qanday kutib olishi haqida mana shu joyda animatsion tarzda bizga ko'rsatib o'tishayapti. Demak, mana shu multimedia sistemasi, video ko'rish navigatsiyalari mavjud, 360 gradus kamerasi juda ham tiniq ishlangan 3D variantlari ham mavjud. Juda ham ancha-muncha avtomobillardan ajralib turadigan texnologiya deyishimiz mumkin. Juda ham aqlli tarzda joylashtirilgan, har tomonlama aniq va tiniq ravshan ko'rsata oladigan kameralari Vinichuni maqtana oladigan funksiyasi desak bo'ladi. Yana eng muhim bo'lgan jihatlardan biri ikkita o'rindiqda, shofer o'rindiqda va shoferning yonidagi bosh passajir, ya'ni yo'lovchi o'rindiqda ham massaj funksiyalari mavjud va isitish o'rindiqlar teshikchali kojalardan foydalanib o'tilgan. Meni o'rindig'imda isitishdan tashqari 3ta pozitsiyali xotira tizimasi mavjud va bu yerda knopkachalardan tashqari mana shu sensorni o'zida ham meni o'rindig'imni moslashtirishimiz imkoniyati ham mavjud va bu tizim narigi o'rindiqqa ham, bu o'rindiqqa ham tegishli. Bu o'rindiqda esa hozir narigi tomondan ham ko'rsatib o'tishim kerak. Nima deydi, yostiqchamiz, oyoqchani ko'taradigan yostiqchasi ham mavjud bo'ladi. Mana bu joydan moslashadi. Agar ko'rinayotgan bo'lsa, mana shu yostiqcha bilan oyog'ingizni ko'tarib bemalol dam olib ketishingiz imkoniyati mavjud. Bu o'rindiqda ham massaj bor. Bu o'rin bu tomonlarni yotqizganda esa juda ham qulay muhit yaraladi. Buni ham sensor orqali yoki bu tomonda joylashtirilgan knopkalar orqali ham, elektronik knopkalar orqali ham moslashtirsak bo'ladi. Demak, mana shu qisqacha bu yerda bezprovodli zaryadkamiz joylashtirilgan, ya'ni simsiz quvvatlash telefonlar uchun avtomobil umumiy jihatdan minimalizm sari yurgan. Bu yerda knopkalar bir nechta dona va qolganlari esa konditsionerlar ham, hattoki mana shu monitorni o'zida smart texnologiyamizda amalga oshiriladi. Avtoparkovka funksiyasi mavjud. Avtomobilimizni o'zini o'zi avtoparkovka qila oladi va avtoparkingdan chiqa oladi. Avtomatik kruz kontrollari, o'zini o'zi tormozlash sistemalari, barcha funksiyalar avtomobilimizda mavjud. Mana bu joyda eshigimizni to'liq orqa bagajimizni ochilishiga 63 gradus kerak va biz uni kamaytirib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni yosh bolalar bo'ladigan bo'lsa, avtomobilimizni orqa bagajini kamroq ochiladigan qilib qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi ekan. Demak, bu yerda esa tomimizni ochishimiz ham sensorlar orqali ham amalga oshadi yoki mana bu joyda joylashtirilgan knopkalar, mexanik knopkalar tarzida ham, ya'ni elektronik jismoniy kuch talab qiladigan knopkalar haqida ham, demak, o'sha joylarda ham amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Yana nimalari bor? Avtomobil juda ham ko'p funksiyalarga ega. Bularni hammasini men ta'riflab o'tishim juda ham qiyin, ko'p vaqt kerak bo'ladi, lekin umumiylarini aytib o'tyapman. Demak, palasani ushlay oladi, yo'ldagi avtomobil tezligiga moslasha oladi, ogohlantira oladi, parking qila oladi,
demek yo'ldan chiqayotgan narsalarni seza oladi, ya'ni qanchalik masofa yaqin uzoqligini, kameralarni ushlash ham hatto yaqin atrofdagi biror nima yaqinlashsa, demak uni avtomatik kameralarda aks ettira oladigan funksiyalarga ega. Bluetooth orqali ulanish sistemalari, head-up display sistemalari, juda ko'p funksiyalar mavjud. Bu avtomobil uchun juda ham katta plus. Aynan mana shu sinfdagi avtomobillarda bizda bunaqa funksiyalar bo'lmaydi. Afsuski bo'lmaydi, lekin bu avtomobilda mavjud ekan. 7 bosqichlik avtomat korobka mavjud bu yerda. Joystikchalik robotik tizim juda ham qo'lga juda ham tez moslashadi. Demak, ana Xitoycha opamiz ham bor. U bizga agar speaking qiladigan Xitoychani to'liq o'rgansam, siz bilan bemalol muloqot qila olaman. Lekin mana shu avtomobil O'zbekistondagi rasmiy distributordan rus tilida bo'lish ham kutilyapti. Aynan qachonligi haqida bizda to'liq ma'lumot yo'q, lekin aynan bizga ingliz tilidagi variantini ham berish ko'zda tutilgan. Demak, umumiy oldi haqida ham, oldi qismi haqida ham ma'lumotga ega bo'ldik. Mana bu barimiz juda ham chuqur, chiroyli va magnit texnologiyasi orqali podlokotnikimiz ikki tomonlama, ikki qovurg'ali deyishimiz mumkin harakatlana oladi va bu harakatlanish evaziga mana bu joyda pastakanlik hosil bo'ladi. Ruchnoy tormozimiz ham mavjud mana joyda. Demak, mana oldi haqida juda ham keng bo'lmasa-da ham ancha ma'lumotlarni bera oldim deb o'ylayman. Endi esa men avtomobilimni orqa qismida nimalar borligini ko'rsataman. Avtomobilga o'tirdim, orqa tomoni juda ham keng. Ajoyib muhit, chiroqlar, hamma narsa bor, tom panorama. Eshikni yopdim. Mana oyoqlarim bemalol yerdan balandligi, ya'ni mana bu dan balandligini ham e'tiborga olish kerak. Oyoqlarim og'rimaydi. Mana bu joyda esa trix zonali, ya'ni 3ta hududli, 3ta zonali klimat kontrol borligini avvalroq aytishim kerak edi, lekin men orqa tomonga o'tgandan keyin esimga tushib qoldi. Ya'ni orqa tomondan ham audio tizimini hamda klimat kontrolni tezligini va ularni o'zingizga haroratini moslashtirishingiz imkoniyati mavjud ekan. Va bu yoqda telefon quvvatlash uchun port ham mavjud. Demak, mana shu bu yerda nima bor? Bu yerda podlokotnikimiz bor va podstakanlik ham mavjud bo'ladi. Endi esa ahamiyat berib o'tishimiz kerak bo'lgan mana bu tom panorama, va ochiladi teng yarmigacha va mana bu nimasi ham pardasi ham ochib yopiladi. Bu yerda esa mikrofonlar bor. Mikrofonlar orqa tomonda ham telefon ulangan telefonni siz bemalol qattiq gapirmasdan mana shu joyni o'zida ovozingizni yozib olish yoza oladi, ya'ni yaxshi imkoniyatlari mavjudligini bildiradi. Endi esa mana orqa tomonda kengligi qanday o'tirganimni ko'rdingiz. Airbaglar bor, chiroqlar bor, hamma narsa bor. Endi esa biz kapotni ochamiz. Ketdik. Venice Star avtomobilining oq ranglisida edik biz. Va biroz changroq ekan. Buni ayb qilib yurmaysiz. Bu zashta qilingan, ya'ni himoyalangan plastiklar bo'ladi. Bu yerda akkumulyatorni almashtira olasiz. Mana buni ochish evaziga oddiy akkumulyator albatta. Bu yoqda esa mana buni qopqoqni ochganimizda elektrodvigatel 1.5 turbina, 190 ta ot kuchi va 48 voltlik elektr energiyasi mavjud. Bu gibrid texnologiyasi orqali ishlaydi va Mitsubishi brendi logotipi tushirilgan, demak motor qismlarida Mitsubishi texnologiyasi. Umuman olganda avtomobil Yapon texnologiyasi orqali ishlab chiqarilgan deyishimiz mumkin va O'zbekistonda o'zining bozorini topib kelayotgan avtomobil deyishimiz mumkin bo'ladi. Demak, avtomobil 190 ta ot kuchiga ega 1.5 turbinali motor, yumshoq gibrid. Boya aytib o'tganimdek, yana ta'kidlayman, bu avtomobil elektromobil emas, bu faqat benzin yoqilg'isi orqali harakatlana oladi va qo'shimcha poddeshka, ya'ni qo'llab-quvvatlaydi. Shuni hisobiga rasxod kamayadi. Demak, Venice Star avtomobilining 5 sin Hongji avtosalonida qanaqa ranglilari bor? Oq rangli, ya'ni jemchuk rangli, ichi oranjiy shaklda ham bo'ladi, ya'ni ichki rangi oranj yoki jigarrang deyishimiz mumkin. Qora rangda ham xuddi shunaqa qorasi yoki
yani orinchligi bo'ladi va bu yerda esa yangi rang Vinici avtomobili birinchi guruhida mana shu ranglar bo'lmagan. Endi hozirgi holatda kirib kelganida gold rangi ham mavjud va buning ichki oq saloni ham mavjud yoki boshqacha qora holatda ham bo'lishi mumkin. Bu yerda esa avtomobilimizda qora ranglisi turibdi. Qora ranglisini ichi ham bir xil, mana aynan qorasi yoki orinchimi bo'ladi. Demek Bestin Hongji avtosalonida ushbu avtomobillar sotuvga qo'yilgan. Ushbu avtomobillarning narxi 38500 qilib belgilandi. Avvalgi partiyalarda, guruhlarda 41000 bo'lgan. Bu rastamoshga tushgandan keyingi narx va eng muhimi bu yerda 38500 ga birdalik birdaniga zina ham zavoddan o'rnatilgan bo'ladi. Avtomobilga 3 yil yoki 100000 kilometr sifat kafolati berilgan. Siz Bestin Hongji avtosalonidan kelib menga yoki boshqa menejerlarga uchrashganda siz avtomobil haqida yanada to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz va o'zingiz bilgan uslubda yoki kredit naqd ko'rinishida avtomobilni xarid qilishingiz imkoniyati mavjud. Aytganday leasing qilsa ham bo'ladi. Demak, sizga foydam tekkan bo'lsa, foydam tega olgan bo'lsa juda ham xursand bo'laman. E'tibor qilganingiz uchun sizga kattakon rahmat aytaman va o'sha e'tiboringizni tep pastdagi mana bunaqa belgilarda aks ettirib qo'ysangiz yana ham xursand bo'laman. E'tiboringiz uchun rahmat kattakon.